Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlarga, kanalga xush kelibsiz. Hozirgi video rolik orqali sizlarga Napivas botidan navbatdagi ishlagan daromadimizni chiqarib ko'rsatib o'taman. Videoni diqqat bilan oxirigacha kuzatib boring. Napivas botidan biz birinchi marta emas, balkim bir necha marotaba daromad chiqarish to'g'risida ko'rsatib o'tdik va natijalarni Telegram kanalimiz yordamida ham kuzatib borishingiz mumkin. Va shuningdek Telegram kanalimiz orqali yangi daromad ishlash to'g'risidagi juda ham ko'plab yangi ma'lumotlar qo'yib borilmoqda. Agarda obuna bo'lib qo'yadigan bo'lsangiz, yangi daromad ishlash to'g'risidagi ma'lumotlarni birinchilardan bo'lib o'tkazib yubormaysiz va daromadga ega bo'lasiz. Hozir esa Napivas botidan daromad chiqarishimiz uchun biz quyidagi amallarni bajarib o'tamiz. Buning uchun eng pastki bo'limdan My profil bo'limini tanlaymiz, ya'ni o'zimizni profilimiz orqali ishlagan daromadlarimizni kuzatib borish to'g'risidagi ma'lumotlar joylab o'tiladi. Endi esa bu yerdan asosiy ikkita bo'lim ko'rsatib berilgan: Пополнить va Вывод средств. Daromadni chiqarishimiz uchun ikkinchi Вывод средств tugmasini tanlovchimiz bilan keyingi ma'lumotlar ko'rsatib beriladi va bu yerda chiqarmoqchi bo'lgan summani yozishimizni so'raydi. Eng kam daromad chiqarish summasi esa bu 10 rublni tashkil etadi. 10 rubl ishlagandan so'ngra biz o'zimizni daromadlarimizni Kiwi kashloglarga chiqarib olishimiz mumkin. Faqatgina Kiwi kashlogi joriy etilgan. Shuning uchun Kiwi kashloglarga daromadni o'tkazib olish imkoniyatlari bor. Jo'natish tugmasini tanlab o'tamiz. Tanlab o'tganimizdan so'ngra bu yerda bizni raqamimiz ko'rsatib beriladi. Kiwi raqamga chiqaradigan va o'zimizni Kiwi raqamimizni Izminit kashlyok tugmasini tanlab o'tish bilan o'zgartirishimiz mumkin va eng ikkinchi bo'limdagi tugmani tanlab daromad o'tkazish to'g'risidagi tugmani tanlab tasdiqlagandan so'ngra daromad hisobimizga tashlab beriladi. Hozir esa daromad hisobimizga tashlab berilganligi to'g'risidagi ma'lumot kelib tushdi. Eng pastki bo'limda kuzatib borishingiz mumkin va shuningdek yuqorida daromad hisobga o'tganligi to'g'risidagi daromadni ham ko'rsatib berdi. Daromad juda ham tez soniyalarda hisobingizga kelib tushadi. O'zingizni, hamkorlaringizni taklif qilib daromad ishlashingiz mumkin. Buning uchun esa biz pastdagi bekor qilish tugmasini tanlaymiz va asosiy menyu bo'lim orqali My profil bo'limini tanlab o'tganimizdan so'ngra eng pastki bo'limda esa Massovoy priglashenie tugmasi bor, ya'ni juda ham ko'plab insonlarni o'zingizni Telegramdagi adresingiz orqali taklif qilishingiz mumkin. Boshqalarni qanday qilib taklif qilishni bilmaydigan bo'lsangiz, YouTube kanalimizda qanday qilib 100 dan oshiq referallarni taklif qilish to'g'risidagi videorolikimiz bor, kirib o'rganishingiz mumkin. Barchangizga yuqori daromad tilab qolaman. Keyingi videoroliklargacha ko'rishguncha sog'omon bo'ling.